Assalomu alaykum, O'zbekiston, yaxshimisizlar? Mana Qozog'iston, Almataga kelib, 30 noyabr kuni бой. Inshaalloh достойный бой qilib, O'zbekistonimizni, vatanimizni bayrog'ini yuqoriga ko'taramiz. Мужик lar, duoda bo'linglar, inshaalloh достойный бой qilamiz O'zbek Tayson bilan. Inshaalloh sizlardan shunchaki поддержка, bizlardan chiroyli бой ko'rsatyapmiz. 30 noyabr просто shunchaki nuqtani qo'yamiz, negativlarga shunchaki og'zini yopamiz. Давай, bosinglar поддержка ni. Assalomu alaykum, O'zbekiston. Xudo xohlasa, inshaalloh manki 30-kunga ham sanoqli kunlar qoldi. Duo qilib turinglar, duoda gap ko'p. Biza, Xudo xohlasa, bu yoqqa bejizga kelmadik. O'zbekiston yurtimizni bayrog'ini osmon uzra ko'tarib, Xudo xohlasa, g'alabalarni olib ketgan keldik. Sizlarni yaxshi ko'ramiz, qo'llab turinglar.